Mayli, mana ukamizga so'zni beramiz, buyog'ini davom etkazavering. Ustoz san'atkori, ustoz san'atkori Umrzoq Quvvat. Bitta chiroyli qarsak chalib qo'yaylik, hurmatli do'stlar. Salomat bo'ling ustoz. Umringiz uzoq bo'lsin, tanajoningiz sog' bo'lsin. Chiroyli kuy va qo'shiqlar uchun, jonli ijrolar uchun alohida rahmat. Hurmatli aziz mehmonlarimizga yoqimli ishtaha, xush kayfiyat hamrohligini tilaymiz. Ko'k choymi, qora choymi quyib, nonlarni o'shatib, bir-biringizga oling qilib kuchga, quvvatga to'lib borasiz. Buning hissasini chiqaradigan va baralar raqsga tushadigan holatlarimiz, sahnalarimiz, davralarimiz hali ko'p bo'lishi kutilmoqda. Men esa hozir yana bir bora hurmatli ustoz san'atkorimizga yuzlamoqchiman. Mikrofon qarshisiga xalqimizni sevimli san'atkori, O'zbekiston xalq hofizi, demak, Farhod Davletovni bitta gulroz qarsaklar bilan sahnamizga chorlaymiz. Marhamat. Atrofingda faqat do'stiyar emas, mayliga g'anim ham aylanib yursin. Faqat u ortingdan tosh otguncha emas, bordingizda deguding, dushmaning bo'lsin. Tilagim siz dunyoda aziz deb bilgan insonlar hamisha yoningizda bo'lsin. Aka, bugun siz aziz deb bilgan insonlar mana shu davrada. Ilohim yaxshi kuningizda yoningizda bo'lishni nasib qilgan bo'lsin. Hali aytdim, Beyzaga Otabek akam, Oybek akam, ya'ni Sattorovlar nomidan alohida salomlar, tabriklar. Moskvadan kelolmadilar, biz keldik. Aka, mehr oqibatga ko'z tegmasin. Demak, Xorazmdan tashrif buyurgan O'zbekiston xalq hofizi, marhamat qilib ustoz san'atkor Farhod Davletovni mikrofon qarshisiga chorlaymiz. Chiroyli kuy va qo'shiqlarni ulardan tinglaymiz. Chiroyli qarsaklar sadosi ostida albatta. Marhamat, keling ustoz. Assalomu alaykum. Hurmatli azizlar. Men Nurettin. Bu Qashqadaryoga kelib, shuning bu yuragim jo'sh turibdi, bizacha. Ajoyib bir ulug' yurt. O'zbekistonimizning eng bir ajoyib go'shasi, ajoyib xalqi bor. Shunday bir go'zal yurt bu Qashqadaryo. Aman bo'linglar. Bugun hozir men Beliya kelishimni oldim. Menga bir 10 kun burun shogirdim Sherzod Masharipov ustoz sizlar